Bugun sizlar bilan yana o'sha nima edi ismi? Короче, videom mana. Xo'sh, mani o'rtog'im kirmagan. Kirgan. Ana shunaqa video otganim shunaqa sekund dedi, lekin video olmayotgandir, lekin bir soat o'tiradi skinni o'zgartirib. Ha, bitta Brookhaven'da. Endi Brookhaven'da. Bo'ldi, bitta duel o'ynaymiz, 3 minutlik video bo'ldi. Lekin Brookhaven'da ko'p o'ynaydi, lekin. Brookhaven'da o'zini skinni ko'raveradi. O'rtog'im skinni. Yo'qning ichida o'tiribsanmi? Bo'l. Bo'l, sana пригласить qilyapman. Lekin obunachilar, man o'rataman, Roblox Better o'zinglar qizil narsani ko'rasizlar, shu mani haqiqiy skinim bo'ladi. Haqiqiy skinim. Yashayapman. Yo'q. Yo'q. Men o'zim shunaqa qilaman. Xo'sh, mana qo'yaylik. Endi okalar bilan shunaqa bersillarga o'xshab shunaqa o'ynashni ko'rsatib beraman. Voy, chichmayman. San chichasanmi? Блять. Сейчас. Internetda yoqing bo'ldi. Qo'yiladi hozir 5 minutdan keyin. Voy, qo'yildimi? Manda lekin qo'yildi. Manda lekin qo'yildi. Manda shu загрузка. Man umuman yoqmaydi mana shu. Faqat qo'yiladi. Mana shu faqat yetkazaveraman, yetkazaveraman. Men mandan bo'lmading. Yomon qotyapti-da. Yomon qotyapti menda. Давай mikrofonni qo'ying, yomon ko'ray. Yomon qotyapti menda. Jinimsan, qani qo'ying. Hozir boraylik. Hozir uyga borib oling. Mikrofonni yoqib o'ynaymiz, короче. Hozir 5 minut, 5 minut.